أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم. صدق الله العظيم. الله تعالى bu ayeti kerimede peygamberimizge buyuradı. Ey Muhammed aleyhisselam, ulardan mumun müslümanlarının mallarından sadaka yani zakatını alayım. Bu bilen ularını paklaysız, tozalaysız. Zakatı namlardan biri sadaka degen namı var. Şu nam bilen bu ayette geliyordu. Ey Muhammed aleyhisselam, mumun musulmanlarını mallardan zakatı alıp ularını paklayıp tozalaysız deyordu. Poklash bilan tozalashi o'rtasida nima farqi bor? Ikkovisi bir xil so'z. Lekin oyatda ikkovisi alohida-alohida kelgan. Tutahhiruhum tuzakkihim bo'lib kelgan. Ulamolar bu oyatni tafsir qilishganda aytayaptilarki, ikki xil kirlikdan tozalanar ekan, zohiriy va botiniy kirlikdan. Insonning moliga tirikchilik qilarkan, kasb qilarkan, savdo qilarkan, gohida birovi haqqi qo'shilib qolarkan. Yoki savdo shartnomalari noshar'iy bo'lganligi uchun ba'zi bir xatolar qo'shilib qolarkan, shundan foydalar qo'shilib qolarkan. Yoki noshar'iy narsani oldi-sotdi qilib qo'yarkan, bilmasdan. Mana shu kirliklardan tozalash kerak. Zakot, sadaqa, ihson bilan. Ayniqsa savdogarlarga bu narsa ko'proq taalluqli. Ya'niki, faqat zakot emas, nafil bo'lgan sadaqa yo'l ihsonlarni chiqarib turishsin, mollar poklanib turadi. Endi ikinci poklanish qanaqa? İkinci poklanish qalbdagi baxillik, kirligi, ziqnalik, xasislik, o'zim bo'lay, menga bo'lsin, menga bo'lsin degan kirliklar. Zakot tufayli, sadaqa ihson tufayli shu narsalar poklanib turarkan. Musulmon banda molga banda bo'lib qolmas ekan, Allohga banda bo'lar ekan. Mol uni qo'lidagi bir sababligini bilar ekan. Shu narsani ta'kidlab Alloh taolo ey Muhammad alayhissalom, siz ularni mollaridan zakot olishingiz barobarida ularni poklab tozalaysiz degan mazmundagi oyatni Alloh nozil qildi. Ya'niki inson yasharkan molga banda bo'lib emas, dunyoga hirs qo'yib unga qullik qilib emas, uni haqiqiy robbi bo'lgan Allohga qullik qilib yashashligi mana shu oyat bilan siz u bizga ochiq oydin ravshan bo'ladi. Allohim bizlarni zohirimizni ham, botinimizni ham, ruhimizni, qalbimizni, nafslarimizni ham o'zing pokliklar bilan poklagin.